Habbato Sauda Premium brendining prostata oil mahsulotlari qovoq yog'i va zanjabilning noyob aralashmasi bo'lib, u erkaklar uchun eng ishonchli vositadir. 40 yoshdan oshgan erkaklarda ko'p uchraydigan prostatit, prostata adenomasi va prostata bezi giperplaziyasida sinalgan va samarali vosita bo'lib, u asab tizimi, ayniqsa ereksiyaga javobgar orqa miya tugunlarini rag'batlantirish orqali jinsiy mayilni oshiruvchi ta'sirga ega. 99-009-4777 telefon raqami orqali bepul konsultatsiya oling va buyurtma qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. RBK va RIA axborot agentliklarining tasdiqlangan xabariga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari qurolli kuchlari 14-may kuni tovushdan 5 marta tezkor bo'lgan o'zining yangi turdagi gipertovushli raketasini sinovdan o'tkazgan. Amerika Qo'shma Shtatlari qurolli kuchlarining gipertovushli raketalar bo'yicha dasturining rahbari Hit Collinsning gaplariga ko'ra, 14-may kuni sinovdan o'tgan ushbu raketa Amerika Qo'shma Shtatlari qurolsozligining kelajagi uchun muhim qurollardan biri bo'ladi. Negaki, Kit Collins Kaliforniya shtati sohillarida sinovdan o'tkazilgan bu raketani tezlik bo'yicha unga teng keladigan qurol yo'q deya ta'riflagan. Tovushdan 5 marta tezroq harakatlanishga moslashgan bu raketaga Kit Collinsni bildirishcha Boeing B-52 qiruvchi samolyoti orqali start berilgan. Qizig'i shuki, Amerika Qo'shma Shtatlari o'zining gipertovushli raketasini aynan Ukraina urushi jiddiy tus olayotgan bir paytda sinovdan o'tkazdi. Endi esa Yevropada ilgari taxmin qilingandek bug'doy tanqisligi boshlangani bilan bog'liq kerakli faktlarga to'xtalsak, France Press axborot agentligining 6-may kungi xabarlariga ko'ra, Yevropada 1 tonna bug'doy narxi e'tibor bering, rekord darajaga aniqrog'i 438 evroga yetgan. France Press ma'lum qilishiga qaraganda, bu Yevropa uchun rekord narx hisoblanadi va bug'doy 21-chi asrda Yevropada hali bunday narxda sotilgan emas. Xabaringiz borki, Hindistonda hozirda qayd qilinayotgan haddan tashqari issiq ob-havo sababli Hindiston Yevropaga bug'doy yetkazib berishni butunlay to'xtatganini ma'lum qildi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, Hindistonning bu ishni qilishiga yetarlicha asosi bor. Negaki, Hindustan Times'ning yozishiga ko'ra, mazkur mamlakatda hozirda kuzatilayotgan issiq iqlim o'zgarmasa, u holda Hindistonni bug'doy bilan o'zini aholisini ta'minlashi katta so'roq ostida qoladi va tabiiyki, u bunday vaziyatda Yevropaga bug'doy yetkazib berolmaydi. Yevropaning bu bo'yicha, ya'ni bug'doy bo'yicha asosiy ta'minotchilari sanalgan Rossiya va Belarus respublikalari bu hech kim uchun sir emas. Sanksiyalar sabab Yevropaga bug'doy sotolmaydi va sotmaydi ham. Ukraina esa bu yangilik emas. Urush oqibatida o'z hosilini sotishga emas, balki hali o'zi uchun g'amlashga harakat qilish kerak bo'ladi. Agar kim uchundir yangilik bo'lsa aytishimiz mumkin. Financial Times'ning yozishiga ko'ra, 13-may kuni Gruziya hukumatı rasman o'zini mamlakat ichkarisidagi bug'doy zaxirasini tugaganini e'lon qilgan. Eng achinarli tomoni shundaki, Gruziya shu kunga qadar bug'doyni faqat va faqat Rossiyadan sotib olgan edi va u endi aholisini non va non mahsulotlari bilan ta'minlash uchun o'ziga Rossiyani o'rnini bosa oladigan boshqa bir hamkor topish kerak bo'ladi. Endi sayyoramizning eng badavlat fuqarosi sanalmish Elon Muskni Twitter'ni sotib olish masalasidagi o'zi bilmagan holda jahonga ovoza bo'lib ketgan xabarga to'xtalamiz. RBK va Forbes'ning yozishiga ko'ra, 17-may kuni Elon Musk Twitter'ni rekord narxda sotib olish bo'yicha o'zining so'nggi shartlarini e'lon qilgan. Unga ko'ra, Twitter'dagi fake akkauntlar to'liq, ya'ni boshdan oyoq o'chirilishi lozim va undan keyin Twitter'dan foydalanuvchilarning aniq soni kelib chiqadi. Ana undan keyin Elon Musk uni sotib olishi mumkin. Forbes'ni yozganlarga ishonadigan bo'lsak, Elon Musk'ni aytishiga ko'ra, Twitter'dagi fake akkauntlar foizda hisoblanganda, hozirgi foydalanuvchilarning 20%ini tashkil qiladi. Bu degani, Twitter'dagi o'zi umuman bo'lmagan kishilarning akkauntlari umumiy hisobda 20% degan gapdir. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, Elon Musk'ning bu shartidan keyin Twitter'ning samolarga ko'tarilgan obro'si, agar o'sha shart to'liq bajarilsa, yerga qulashi aniq. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.